Assalomu alaykum qadrdon tomoshabinlar. Bugun juda muhim, hayotingizni tubdan o'zgartirishi mumkin bo'lgan bir mavzuni muhokama qilamiz. Agar siz nafaqaxo'r bo'lsangiz yoki oilangizda nafaqaxo'rlar bo'lsa, ushbu video aynan siz uchun. Men ishonch bilan aytamanki, bugungi ma'lumotlar nafaqaxo'rlarimizning hayotini sezilarli darajada yengillashtirishi, ularning moliyaviy ahvolini yaxshilashi mumkin. Bu shunchaki og'izdagi gap emas, bu haqiqat. Ko'pchilik bilmaydigan, lekin juda katta ahamiyatga ega bo'lgan Pension Ustoverening ninnata yashirin imkoniyati haqida gaplashamiz. Ko'pchilik bu imkoniyatlar haqida sukut saqlaydi, ammo bugun men ularning barchasini ochib beraman. Videoni diqqat bilan oxirigacha tomosha qiling va hoziroq kanalimizga obuna bo'lishni, videoga esa like bosishni unutmang, chunki bu ma'lumotlar haqiqatdan ham har bir kishiga kerak. Muammoning mohiyati. Avvallari va hozir nimalar o'zgardi? Aziz do'stlar, shuni tan olish kerakki, avvallari nafaqaxo'rlar uchun imtiyozlar tizimi birmuncha sodda va cheklangan edi. Ko'pincha imtiyozlar faqatgina jamoat transportida bepul yurish yoki dorixonalarda kichik chegirmalar berish bilan cheklanardi. Bu imtiyozlar haqida ma'lumot olish ham ancha qiyin kechar edi. Odamlar ko'pincha bu imkoniyatlardan bexabar bo'lib, hatto ulardan foydalanish uchun qanday hujjatlar kerakligini ham bilishmasdi. Ma'lumotlar tarqoq, tushunarsiz va ko'pincha og'zaki shaklda tarqalardi. Shuning uchun ham ko'plab nafaqaxo'rlar o'zlariga tegishli bo'lgan imkoniyatlardan foydalana olmasdilar. Bugungi kunda esa vaziyat tubdan o'zgargan. Hukumat nafaqaxo'rlarimizning ijtimoiy himoyasini kuchaytirishga jiddiy e'tibor qaratmoqda. Yangi qonunlar, qarorlar va dasturlar qabul qilinmoqda. Biroq bu o'zgarishlarning barchasi haqida yetarlicha ma'lumot berilmayapti. Ko'pchilik bu imkoniyatlar haqida rasmiy veb-saytlarda yoki xalq orasida eshitmagan bo'lishi mumkin. Natijada har kuni millionlab nafaqaxo'rlarimiz o'zlariga tegishli bo'lgan imtiyozlardan bexabar holda hayot kechirishmoqda. Bu xuddi qo'lingizda xazina turgan-u, lekin uni qanday ishlatishni bilmaslikka o'xshaydi. Bugungi videomizning maqsadi aynan mana shu yashirin xazinalarni ochib berish va sizga ulardan qanday foydalanishni tushuntirishdir. Bu nafaqat moliyaviy yordam, balki nafaqaxo'rlarimizning hayot sifatini yaxshilash, ularning jamiyatdagi faolligini oshirishga qaratilgan muhim qadamlardir. Shuning uchun ham bu mavzu har birimiz uchun nihoyatda dolzarbdir. Asosiy qismini batafsil tushuntirish. Nimani bilishingiz kerak? Kimlar tashvishlanishi kerak va kimlar yo'q? Aziz do'stlar, endi nafaqaxo'rlarimiz uchun mavjud bo'lgan 9 ta yashirin imkoniyatni birma-bir ko'rib chiqamiz. Bu imkoniyatlar sizning pensiya guvohnomangizda mujassam topgan bo'lib, siz ularni to'g'ri ishlatishni bilishingiz kifoya. Birinchi, jamoat transportidan imtiyozli foydalanish. Ko'pchilik nafaqaxo'rlar shaharlararo avtobuslar va poyezdlar uchun chegirmalar borligini biladi. Ammo ko'pchilik bilmaydigan narsa shundaki, ayrim viloyat markazlarida va yirik shaharlarda shahar ichidagi jamoat transportida ham maxsus imtiyozlar mavjud. Masalan, Toshkent shahrida ma'lum toifadagi nafaqaxo'rlar, masalan, Ulug' Vatan urushi qatnashchilari, Chernobil fojiasi oqibatlarini bartaraf etishda ishtirok etganlar va ularga tenglashtirilgan shaxslar bepul yoki katta chegirmalar bilan jamoat transportidan foydalanish huquqiga ega. Oddiy nafaqaxo'rlar uchun ham mavsumiy yoki vaqtinchalik aksiyalar doirasida chegirmalar e'lon qilinishi mumkin. Tasavvur qiling, siz har kuni bozorga, shifoxonaga yoki nabiralaringizni ko'rishga bormoqchisiz. Har safar transport uchun pul to'lash o'rniga pensiya guvohnomangizni ko'rsatib, ancha tejab qolishingiz mumkin. Bu ayniqsa kam ta'minlangan nafaqaxo'rlar uchun juda katta yordamdir. Yaqinda Farg'ona viloyatida 70 yoshdan oshgan nafaqaxo'rlar uchun shahar ichidagi ayrim yo'nalishlarda avtobus chiptalariga 50% chegirma berilishi haqida eshitgan edim. Bu kabi mahalliy tashabbuslar ham tez-tez uchrab turadi, ulardan xabardor bo'lish muhim. Kim tashvishlanishi kerak? Har kuni jamoat transportidan foydalanadigan nafaqaxo'rlar. Kommunal xizmatlar uchun subsidiya va chegirmalar. Bu eng kam gapiriladigan va eng muhim imtiyozlardan biri. Energetika va suv resurslarini tejash bo'yicha hukumat qarorlariga muvofiq ma'lum toifadagi nafaqaxo'rlar, ayniqsa yolg'iz keksalar, kam ta'minlangan oilalar qatoriga kiruvchilar, qishloq joylarda yashovchi nogironligi bo'lgan nafaqaxo'rlar elektr energiyasi, tabiiy gaz va suv uchun to'lovlarda subsidiya olishlari mumkin. Bu subsidiyalar to'lov summasining bir qismini qoplashni nazarda tutadi. Masalan, Toshkent shahridagi 75 yoshli Mavluda buvi yolg'iz yashaydi. Uning pensiyasi har oyda 1 million so'm atrofida. U avval elektr energiyasi uchun 150,000 so'm,
gaz uchun 100,000 so'm to'lardi. Subsidiya dasturi doirasida u elektr uchun 50,000, gaz uchun 30,000 so'm miqdorida kompensatsiya olishga muvaffaq bo'ldi. Natijada uning kommunal xarajatlari sezilarli darajada kamaydi. Bu kabi subsidiyalar haqida ko'pchilik bilmaydi, chunki ular avtomatik ravishda tayinlanmaydi, balki ariza asosida beriladi. Kim tashvishlanishi kerak? Kommunal to'lovlari pensiya budjetining katta qismini tashkil qiladigan nafaqaxo'rlar. 3. Tibbiy xizmatlar va dori-darmonlar uchun imtiyozlar. Pensiya guvohnomasi shunchaki yoshligingizning guvohnomasi emas. U sizning salomatligingizga g'amxo'rlik qilish uchun ham vositadir. Ko'pgina davlat shifoxonalarida va poliklinikalarda nafaqaxo'rlar uchun navbatsiz xizmat ko'rsatish, ayrim tahlillar va diagnostika jarayonlari uchun chegirmalar yoki hatto bepul xizmatlar mavjud. Shuningdek, prezident qarorlariga muvofiq ma'lum bir xastaliklar, masalan diabet, gipertoniya, astma bilan kasallangan nafaqaxo'rlar uchun bepul yoki imtiyozli dori-darmonlar ro'yxati mavjud. Bu haqda shifokoringiz bilan gaplashishingiz shart. Misol uchun, Farg'onadagi Bobur amaki qandli diabetga chalingan. U har oyda insulin va boshqa dori-darmonlarga katta pul sarflardi. Mahalliy poliklinikaga murojaat qilgandan so'ng, unga zarur dori-darmonlar uchun 70% chegirma taqdim etildi. Bu har oyda ancha pulni tejash imkonini berdi. Ba'zi dorixonalar ham nafaqaxo'rlar uchun maxsus chegirmalar taklif qiladi. Bu haqda dorixonachilardan so'rash kerak. Kim tashvishlanishi kerak? Surunkali kasalliklarga chalingan va doimiy dori iste'mol qiladigan nafaqaxo'rlar. 4. Soliq imtiyozlari. Bu ham yashirin imkoniyatlardan biri. Ko'pchilik nafaqaxo'rlar o'z nomida uy, joy yoki yer uchastkasiga ega bo'ladi. Odatda ko'chmas mulk solig'i yoki yer solig'i to'lanadi. Biroq qonunchilikda nafaqaxo'rlar uchun bu turdagi soliqlar bo'yicha ma'lum imtiyozlar belgilangan. Masalan, ayrim toifadagi nafaqaxo'rlar, ayniqsa yakka yolg'iz yashovchilar yoki nogironligi bo'lgan shaxslar, mulk solig'i yoki yer solig'idan to'liq yoki qisman ozod qilinishi mumkin. Bu imtiyozlar avtomatik ravishda qo'llanilmaydi. Buning uchun soliq idorasiga murojaat qilish talab etiladi. Toshkent viloyatidagi Dilobar opa o'zining kichik hovlisiga ega edi. U har yili yer solig'ini to'lab kelardi. Qo'shnisi maslahati bilan soliq inspeksiyasiga murojaat qilganida, uning yolg'iz yashovchi nafaqaxo'r sifatida yer solig'idan to'liq ozod qilinganini bildi. Bu unga har yili bir necha yuz ming so'm tejash imkonini berdi. Kim tashvishlanishi kerak? Nomida uy-joy yoki yer uchastkasi bo'lgan nafaqaxo'rlar. 5. Madaniy-ma'rifiy tadbirlarga imtiyozli kirish. Pensiya yoshi. Bu hayotdan zavqlanmaslik degani emas. Aksincha, bu yangi narsalarni o'rganish, madaniy tadbirlarga borish uchun ayni muddao. Ko'plab muzeylar, teatrlar, kinoteatrlar va ko'rgazmalar nafaqaxo'rlar uchun maxsus chegirmalar taklif etadi. Ba'zi davlat muzeylarida nafaqaxo'rlar uchun kirish bepul bo'lishi mumkin. Bu haqda kassadan yoki tashrif buyurmoqchi bo'lgan muassasaning veb-saytidan ma'lumot olish kerak. Masalan, Xovada yashovchi 70 yoshli tarix fani o'qituvchisi Murod aka har hafta shahardagi muzeylarga borib, turistlarga o'zining tarixiy bilimlarini ulashardi. U nafaqaxo'rlar uchun muzeylarga kirish bepul ekanligini bilib, endi o'z bilimlarini yanada kengaytirmoqda va faolroq bo'lmoqda. Shu bilan birga, mahalliy kutubxonalar ham nafaqaxo'rlar uchun maxsus loyihalar, o'qish klublari tashkil etadi. Bu kabi imkoniyatlar nafaqaxo'rlarimizning intellektual salohiyatini oshirishga va bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlariga yordam beradi. Kim tashvishlanishi kerak? Madaniyat va san'atga qiziqadigan, bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishni istagan nafaqaxo'rlar. 6. Bank va moliyaviy xizmatlardagi afzalliklar. Ko'plab banklar nafaqaxo'rlar uchun maxsus dasturlar va xizmatlarni taklif qiladi. Bularga masalan, pensiya omonatlari uchun yuqori foiz stavkalari, bank xizmatlari uchun kamaytirilgan komissiyalar, pensiya kartalarini yuritishda bepul xizmatlar kiradi. Ba'zi banklar hatto nafaqaxo'rlar uchun imtiyozli shartlarda mikroqarzlar yoki kreditlar berishi mumkin. Bu ayniqsa kutilmagan xarajatlar yuzaga kelganda juda qo'l keladi. Andijondagi Farida buvi o'z pensiyasini har oyda bank kartasiga o'tkazardi. U bankka murojaat qilib, pensiya omonati bo'yicha yuqori foiz stavkasi borligini bildi. Endi u o'zining ortiqcha pullarini ushbu omonatga qo'yib, qo'shimcha daromad olish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bu shunchaki pul yig'ish emas, balki pulni ishlashga majburlashdir. Banklar bilan muzokaralarda o'z pensiya guvohnomangizni ko'rsatishdan tortinmang. Kim tashvishlanishi kerak? Bank xizmatlaridan faol foydalanadigan, pulini tejash yoki ko'paytirishni istagan nafaqaxo'rlar. 7.
Bepul yoki imtiyozli yuridik yordam. Huquqiy masalalarda yordam ko'pchilik uchun qimmatga tushishi mumkin. Ammo nafaqaxo'rlar uchun bu borada ham imtiyozlar mavjud. Adliya vazirligi tizimidagi davlat xizmatlari markazlari va boshqa huquqiy maslahat berish idoralarida nafaqaxo'rlar uchun bepul yuridik maslahatlar berilishi mumkin. Bu masalan meros masalalari, uy-joyga oid nizolar, pensiyani qayta hisoblash bo'yicha savollar yoki boshqa huquqiy muammolar yuzaga kelganda juda muhimdir. Toshkentda yashovchi 80 yoshli Ahmad aka o'z uyining hujjatlarida muammo borligi sababli yuristga murojaat qilmoqchi edi. U davlat xizmatlari markaziga borganda unga bepul yuridik maslahat berildi va hujjatlarni rasmiylashtirishda yordam ko'rsatildi. Bu uning ancha pulini va asabini tejab qoldi. Kim tashvishlanish kerak? Har qanday huquqiy muammo yoki savollarga duch kelgan nafaqaxo'rlar. 8. Ijtimoiy qo'llab-quvvatlash dasturlari. Hukumat va mahalliy hokimiyat organlari tomonidan kam ta'minlangan, yolg'iz yashovchi, nogironligi bo'lgan nafaqaxo'rlar uchun turli ijtimoiy qo'llab-quvvatlash dasturlari amalga oshiriladi. Ularga oziq-ovqat mahsulotlari paketlari, qishki kiyimlar uchun yordam, uy-joyni ta'mirlashda yordam, yoqilg'i uchun kompensatsiya yoki ijtimoiy xizmatlar, masalan, uyga parvarishlash xizmatlari kirishi mumkin. Bu dasturlar ko'pincha mahalliy hokimiyatlar, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi yoki saxovat va ko'mak jamg'armalari orqali amalga oshiriladi. Namangandagi 85 yoshli Zaynab buvi yolg'iz yashardi. Mahalladagi faollar uning uyining tomi ta'mir talab ekanligini bildilar. Mahalla qo'mitasi orqali unga uyini ta'mirlash uchun moddiy yordam ajratildi. Bu kabi dasturlar nafaqaxo'rlarimizning qiyin vaziyatlarda yordamsiz qolmasligini ta'minlaydi. Kim tashvishlanishi kerak? Kam ta'minlangan, yolg'iz, nogironligi bo'lgan nafaqaxo'rlar. 9. Keksalar uchun ta'lim va malaka oshirish kurslari. Bu imkoniyat ayniqsa zamonaviy dunyoda juda muhim. Bugungi kunda ko'plab o'quv markazlari va nodavlat tashkilotlar nafaqaxo'rlar uchun kompyuter savodxonligi, chet tili kurslari, hunarmandchilik yoki boshqa qiziqarli mashg'ulotlar bo'yicha bepul yoki imtiyozli kurslar tashkil etadi. Bu kurslar nafaqat yangi ko'nikmalarni o'rganishga, balki ijtimoiy faollikni oshirishga, yangi do'stlar orttirishga ham yordam beradi. Toshkentdagi Nuroniylar jamoat tashkiloti o'z a'zolari uchun kompyuter savodxonligi kurslarini bepul tashkil qildi. 68 yoshli Xolida opamiz ushbu kurslarda qatnashib, internetdan foydalanishni, nabiralari bilan video qo'ng'iroq orqali gaplashishni o'rgandi. Bu uning hayotini ancha boyitdi. Ba'zan bu kabi kurslar mahalliy kasb-hunar kollejlari bazasida ham tashkil etilishi mumkin. Kim tashvishlanishi kerak? Yangi bilim va ko'nikmalarni egallashni, faol hayot tarzini olib borishni istagan nafaqaxo'rlar. Asosiy qism: qoidalar istisnolari, tuzoqlar va noaniq nuanslar. Aziz tomoshabinlar, yuqorida aytib o'tilgan har bir imtiyozning o'ziga xos shartlari, qoidalari va ba'zan yashirin tuzoqlari bo'lishi mumkin. Hamma imtiyozlar barchaga birdek tegishli bo'lmasligi mumkin. Ba'zi imtiyozlar faqat ma'lum toifadagi nafaqaxo'rlar, masalan, ulug' vatan urushi qatnashchilari, nogironligi bo'lgan shaxslar, yolg'iz keksalar uchun amal qiladi. Bu shartlarni tushunish juda muhim. Birinchidan, imtiyozlarning ko'pchiligi ariza asosida beriladi. Bu degani, siz biron bir imtiyozni avtomatik tarzda olmaysiz. Siz tegishli organga murojaat qilishingiz, kerakli hujjatlarni taqdim etishingiz va ariza yozishingiz shart. Misol uchun, siz kommunal xizmatlarga subsidiya olish huquqiga ega bo'lishingiz mumkin. Lekin agar siz ariza bermasangiz, bu subsidiyani olmaysiz. Ko'pchilik nafaqaxo'rlar ushbu byurokratik jarayonlardan qo'rqib yoki baribir berishmaydi deb o'ylab murojaat qilishmaydi. Bu esa ularni o'zlariga tegishli bo'lgan huquqlardan mahrum qiladi. Ikkinchidan, imtiyozlar doimiy bo'lmasligi mumkin. Ayrim imtiyozlar vaqtincha, mavsumiy yoki ma'lum bir dastur doirasida amal qilishi mumkin. Masalan, yilning qishki oylarida yoqilg'i uchun beriladigan kompensatsiya yoki saylovlar oldidan e'lon qilinadigan maxsus chegirmalar. Bu haqda doimiy ravishda ma'lumot izlab borish kerak. Mahalliy hokimiyatlarning e'lonlariga, xususan mahalla telekanalidagi yangiliklarga e'tibor bering. Uchinchidan, hududiy farqlar mavjud. Ba'zi imtiyozlar faqat ma'lum bir viloyatda yoki shaharda amal qilishi mumkin. Masalan, Toshkent shahrida mavjud bo'lgan biror transport imtiyozi Farg'ona yoki Samarqandda bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun, har bir nafaqaxo'r o'zining yashash joyidagi mavjud imtiyozlarni aniqlashi lozim. Bu haqda tuman shahar hokimliklari ijtimoiy bo'limlaridan yoki pensiya jamg'armasi bo'limlaridan ma'lumot olish mumkin. 4-dan, ba'zi imtiyozlar
Ayniqsa xususiy sektordan, masalan, ayrim dorixonalar, do'konlar, nafaqat nafaqaxo'rning pensiya guvohnomasiga, balki uning xarid hajmiga yoki boshqa shartlarga bog'liq bo'lishi mumkin. Har doim chegirmalarning shartlarini aniqlashtirib olish lozim. Nafaqaxo'rlar uchun 10% chegirma degan yozuvga qaramay, u faqat ertalab soat 9 o'clock dan 11 o'clock gacha amal qilishi mumkin. Bunday nuanslar to'g'risida oldindan xabar topish zarur. 5-dan, axborot yetishmasligi. Eng katta muammo shundaki, bu imtiyozlar haqida rasmiy kanallar orqali yetarlicha ma'lumot berilmaydi. Ko'pincha ma'lumotlar shifoxona devoridagi kichik e'londa, mahalla qo'mitasining eshik ro'parasida yoki biror rasmiy gazetaning chuqur sahifasida yashirinib yotadi. Shuning uchun faol bo'lish va ma'lumotlarni o'zingiz izlab topish talab etiladi. 6-dan, ba'zi holatlarda imtiyozlardan foydalanish uchun bir nechta idora eshigini taqillatishga to'g'ri keladi. Masalan, bir imtiyoz uchun mahalla qo'mitasidan ma'lumotnoma, ikkinchisi uchun soliq inspeksiyasidan hujjat kerak bo'lishi mumkin. Bu esa nafaqaxo'rlar uchun ma'lum qiyinchiliklar tug'diradi. Biroq, bu qiyinchiliklarga qaramay, o'z huquqlaringizni talab qilishdan qo'rqmang. Axir bu sizning qonuniy huquqingiz. Amaliy maslahatlar. Tomoshabin nima qilish kerakligi bo'yicha aniq ko'rsatmalar. Aziz tomoshabinlar, endi eng muhim qismga keldik. Bu aniq amaliy harakatlar rejasi. Siz nafaqat bu imtiyozlar haqida bilib qoldingiz, balki ulardan qanday foydalanishni ham o'rganishingiz kerak. Mana siz uchun qadam-baqadam yo'riqnoma. 1. Pensiya guvohnomangizni doimo yoningizda olib yuring. Bu sizning kalitingizdir. Ayniqsa jamoat transportida, dorixonalarda, shifoxonalarda yoki madaniy tadbirlarga tashrif buyurganingizda u zarur bo'ladi. Uni iloji boricha himoyalangan va xavfsiz joyda saqlang. 2. Mahalla qo'mitasiga murojaat qiling. Bu sizning eng yaqin va eng samarali manbangiz. Mahalla qo'mitasi raisi yoki faollarga borib, o'z hududingizda nafaqaxo'rlar uchun qanday imtiyozlar va ijtimoiy qo'llab-quvvatlash dasturlari mavjudligini so'rang. Ular sizga oziq-ovqat paketlari, uy ta'mirlash yordami, yoqilg'i kompensatsiyasi yoki boshqa yordam turlari haqida ma'lumot berishi mumkin. Ular ko'pincha barcha mahalliy imtiyozlar to'g'risida xabardor bo'lishadi. O'zingizni qiziqtirgan masalalar bo'yicha aniq savollar bering. Misol uchun, yolg'iz nafaqaxo'rlar uchun kommunal xizmatlarga subsidiya olish tartibi qanday? Yoki mahallamizda keksalar uchun qanday kurslar yoki tadbirlar tashkil etiladi? 3. Tuman, shahar, pensiya jamg'armasi bo'limiga tashrif buyuring. Pensiya jamg'armasi nafaqat pensiya hisoblash bilan shug'ullanadi, balki nafaqaxo'rlarga tegishli umumiy imtiyozlar haqida ham ma'lumotga ega bo'lishi mumkin. Ular sizga markazlashtirilgan davlat imtiyozlari haqida, masalan, dori-darmonlar uchun kompensatsiyalar yoki soliq imtiyozlari bo'yicha umumiy yo'l yo'riq berishi mumkin. Pensiyani qayta hisoblash yoki undagi xatolar bo'yicha savollar bo'lsa ham, aynan shu yerga murojaat qilish kerak. 4. Davlat xizmatlari markazlariga murojaat qiling. Yuridik maslahat, hujjatlarni rasmiylashtirish yoki boshqa davlat xizmatlaridan foydalanishda davlat xizmatlari markazlari sizga bepul yordam beradi. Ular turli idoralar bilan bog'liq bo'lgan imtiyozlar haqida ham ma'lumot berishi mumkin. Misol uchun, mulk solig'idan imtiyoz olish uchun qanday hujjatlar kerak degan savolni shu yerda berishingiz mumkin. 5. Shifokoringiz bilan gaplashing. Agar siz surunkali kasalliklarga chalingan bo'lsangiz, shifokoringizdan bepul yoki imtiyozli dori-darmonlar ro'yxati, shuningdek, sanatoriy kurortga yo'llanmalar haqida so'rang. Ba'zi sanatoriyalar nafaqaxo'rlar uchun maxsus chegirmalar taklif qiladi. Shifokoringiz sizga qaysi dori-darmonlar uchun imtiyozlar mavjudligini aniq aytib berishi va tegishli yo'llanmalarni yozib berish kerak. 6. Banklarga murojaat qiling. Pensiyani oladigan bank filialiga borib, nafaqaxo'rlar uchun mavjud bo'lgan maxsus omonatlar, kreditlar, kartalar va boshqa xizmatlar haqida so'rang. Ko'pincha reklama qilinmaydigan, lekin juda foydali bo'lgan maxsus takliflar mavjud bo'lishi mumkin. 7. Internetdan foydalanishni o'rganing yoki farzandlaringizdan yordam so'rang. Davlat organlarining rasmiy veb-saytlari, masalan, Adliya vazirligi, Pensiya jamg'armasi, Soliq qo'mitasi saytlari hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari, Telegram kanallari orqali yangiliklar va imtiyozlar haqida ma'lumot olish mumkin. Agar o'zingiz kompyuter yoki smartfondan foydalana olmasangiz, nabiralaringizdan, farzandlaringizdan yordam so'rab, ular siz uchun bu ma'lumotlarni topishlariga imkon bering. 8. Savollar berishdan tortinmang. Har qanday xizmat ko'rsatuvchi joyda, dorixona, do'kon, teatr kassasi, pensiya guvohnomangizni ko'rsatib,
Nafaqaxo'rlar uchun chegirmalar bormi? deb so'rashdan uyalmang. Ko'pincha bu haqda og'iz ochmasangiz, hech kim sizga chegirma bermaydi. Ninni. Hujjatlaringizni tartibda saqlang. Pensiya guvohnomasi, pasport, turli ma'lumotnomalari, tibbiy xulosalar. Bularning hammasi sizga imtiyozlardan foydalanishda kerak bo'lishi mumkin. Ularni bitta papkada tartibli saqlang. Bu oddiy qadamlar sizning hayotingizni sezilarli darajada yengillashtirishi va moliyaviy ahvolingizni yaxshilashi mumkin. Shunchaki faol bo'ling va o'z huquqlaringizni bilib oling. Xulosa va yakuniy chaqiriq. Aziz do'stlar, bugun biz pensiya guvohnomasining 9 ta yashirin imkoniyatini ko'rib chiqdik. Bu shunchaki bir qog'oz emas, balki sizning hayotingizni yaxshilashga qaratilgan qator huquqlar va imtiyozlar to'plamidir. Jamoat transportidan tortib, kommunal xizmatlarga, tibbiy yordamdan madaniy tadbirlargacha, soliq imtiyozlaridan bank xizmatlarigacha, yuridik yordamdan ijtimoiy qo'llab-quvvatlashgacha, hattoki ta'lim kurslarigacha bo'lgan bu imkoniyatlar sizning qonuniy haqqingizdir. Ulardan xabardor bo'lish va foydalanish har bir nafaqaxo'rning o'ziga bog'liq. Shuni unutmangki, bu imkoniyatlar faqat ma'lumot emas, balki amaliy harakatlar uchun chorlovdir. Faqatgina o'zingizni bu jarayonlarga aralashtirib, faol bo'lsangizgina bu yashirin xazinalarni topa olasiz. O'zingiz uchun, oilangiz uchun, ota-onangiz va bobo-buvlaringiz uchun bu ma'lumotlarni baham ko'ring. Kim biladi, ehtimol siz aytgan birgina imtiyoz kimningdir hayotida katta o'zgarish yasab yuborar. Agar bu video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, iltimos, o'z fikr-mulohazalaringizni sharhlarda yozib qoldiring. Siz qaysi imtiyozlar haqida bilgan edingiz? Qaysi biri siz uchun yangilik bo'ldi? Ehtimol sizda qo'shimcha imtiyozlar haqida ma'lumot bordir. Ularni ham baham ko'ring. Videoga like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. Chunki biz siz uchun yana ko'plab foydali va muhim ma'lumotlarni tayyorlab qo'yganmiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, aziz do'stlar.